Assalomu alaykum, kommunistdan. Kermato kommunistidan uy chiqargandik 6 so'tlik 155 ming dollar deb. Hozirgi paytda uyimizning narxi tushdi. 138 ming deyilyapti, yana ozgina kami bor. Orientirlar sirasi berib ketamiz. Kommunistda Kermato tarafga bo'lgan kommunistimizda birinchi masjidga kelayotganda, magazinlarni o'tib, asfalt ko'cha bilan kelganda birinchi mahalla. O'ng tomonga buriladi, o'ng tomonga burilganda kirib kelayotganimizda elcha yo'lamizda yana o'ng tomonga pоворot keladi. Shu pоворotdan kirganda uy 6 so'tlik kiri bilan yashayotgan holatda. Hozir sizlar bilan birgalashib uyning ichki qismlarini ko'rib chiqamiz. Boyaga aytgan pоворotdan keldikda, kelayotganimizda ushbu zangirovatli uy, tashqari fasadni ko'rib turibsizlar. Yangi chiroyli qilingan. Xo'p, kirganda hozir birimiz rovatxonasi bunaqa qilingan. Bu uyimizni to'liq video obzori bizni TikTok, Instagramlarda bor. 155 ming deb chiqargandik. Hozir narxini tushirib 138 ming deyilyapti. Yana ozgina kami bor. Hop, kirganda shunaqa bu yerda ikkita xonasi, bu yerda ham ikkita xonasi, letniya kuxnya, suvlari hamma kelgan bu yerda. Tekis, 4 burchak uy, bu yerda letniya kuxnya, bu yerda yana bitta xonasi. Shu uyimiz haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun bizlarning nomerlarimizni bilasizlar. Yana qaytarib o'tib ketamiz. Nomerlarimiz 0998 bilan 012300. Telefon qilib bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telefon qilsangiz biz o'zimiz olib kelib ko'rsatib, polniy yana ham to'liqroq informatsiya berishga harakat qilamiz.